Onamga qarash malol kelyaptimi senga? Noliganing noligan. Ishda shuncha yutuqqa erishganimda endi uyda o'tiramanmi? Ha? Qancha mehnat qildim axir. Mana endi o'rnimga boshqasini olishadi. Ey, menga qara. O'sha ishlaringni, yutuqlaringni sababchisi kim? Mana shu oyim emasmi? Ha? Muncha ko'rnamaksan. Ha? Senga nima, oila muhim emasmi? Yo'q. Menga ish muhim. Tushundingizmi? Menga obro' muhim. Ish kerak menga. Oila kerak emas. Sizni kasal onangizga qarab yoshligimni o'tkazishni xohlamayman. Ey, Qoching. oyi. Qo'y bolam. Qo'y bolajonim, hammasi joyida. Jahl kelsa aql ketar deyishadi. Qo'yinglar bolam. Oyi, qo'ying, mayli. Kecha ketar, o'ylamang bularni. U qaramasa, o'zim sizga qarayman. Unga kerak bo'lmasangiz, menga keraksiz, oyisiz. O'g'lim, unaqa qilma, qaytar. Xotiningni qaytar bolam. Yaxshi emas. Oyi, bo'ldi, o'ylamang. Hech narsani o'ylamang. Hammasi yaxshi bo'ladi.